siz azizlarni, sizlarni timsolingizda butun xalqimizni O'zbekiston milli terma jamoasining Olimpiya o'yinlarida qo'lga kiritgan tarixiy g'alaba bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Bu vatanimiz mustaqilligining 30 yilligi shonli bayramiga munosib sovg'a bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Bunday azmi shijoatli vatanparvar yoshlarimiz eng katta boyligimiz millatimizning oltin fondi desak, o'ylaymanki, butun xalqimizning fikrini ifoda etgan bo'laman. Murabbiylarga, ustozlaringa o'zim nomidan, xalqimiz nomidan katta rahmat alohida aytmoqchiman. Fidokorona xizmatlari uchun ordeni bilan Jalolov Bahodir Isomiddin o'g'li. O'zbekiston iftixori faxriy unvoni bilan Jo'rayev Akbar Husniddinli o'g'li. Og'ir atletika bo'yicha Tokio Olimpiadasi chempioni. Rashitov Ulug'bek Ismatullayevich. Taekvondo bo'yicha Tokio Olimpiadasi chempioni. Tokiodagi musobaqalarda vatanimiz sharafini munosib himoya qilgan barchamizga hayajonli va unutilmas damlarni taqdim etgan O'zbekiston Olimpiada terma jamoasining barcha a'zolari va ustoz murabbiylariga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan samimiy minnatdorchilik bildiraman.